bugun qo'l telefonlari hamma joyda bizning yaqin yordamchimizga aylangani bor gap uyda yoxud ish joyimizda turib u orqali barcha yumushlarimizni bajarish imkoniyatiga ega bo'lamiz mijoz tariqasida ko'chadan taom chaqirtirgan ayol buyurtmasi ortidan erining olamdan ko'z yumishini o'ylamagani tayin bugun jinoyat ishlari bo'yicha chilonzor tuman sudida mazkur holat yuzasidan ochilgan jinoiy ishga yakun yasaldi unda akasini go'yoki himoya qilishga uringan ukaga nisbatan 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi somsangiz tayyor mijozning qo'l telefoniga ushbu so'z yozilgan sms xabarning yuborilishidan boshlangan janjal bugun nafaqat ayolning erini hayotdan ko'z yumishiga va 20 ga ham kirib ulgurmagan yigitni sudning qora kurssidan joy olishiga sabab bo'ldi somsangiz tayyor deb sms yozgan undan keyin telegramga kirib bolalari borligini ko'rib farzandlaringiz bormi degan bitta sms orqasidan fojia yuz bergan ayolining telefoniga yuborilgan xabardan erining jahli chiqib begona raqamga qo'ng'iroq qiladi sms xabarning sababini aniqlashtirish maqsadida marhum joriy yilning o'n to'rtinchi avgust sanasi kech soat o'n yettiyu o'ttizlar atrofida xotini ikki nafar farzandi onasi va jiyani bilan birga kelishuv joyiga borishadi faqat o'g'lim bitta gap gapirdid mana telefon san shu smsga yozgan ekansan qani shu telefonga manga sani xotiningni telefon nomerini tashla shu narsani man even... qaytadan solib beraman sanga qilaman qanaqa bo'larekan qani vijdona yigitchilik uchun qildi bu ishni yozilgan nechta bolangiz bor <laughs> deb so'raganu <laughs> kelinimdan kelinim voqeaga oydinlik kiritish janjal tusini olgach akasiga hamroh bo'lib kelgan uka yonida bo'lgan oshxona pichog'i bilan marhumga bir marotaba zarba beradipichoq tiqib bo'lingandan keyin aka ukalarni o'rtasidagi yozilgan <laughs> yozuv <laughs> tergovchi tomonidan olinib ssenanamaa qilingan ya'ni qog'ozga tushirilgan qog'ozga tushirilganda isbotlanyaptiki pichoqni akasiga yetmasdan yonida olib kelgan gumonlanuvchi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi j bandi bilan aybli deb topilib unga nisbatan hukm e'lon qilindi o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi birinchi qismin o'n ikki yil muddatga mahrum qilish jazosi tayinlansin tayinlangan jazoni umumiy tartibli kaloniyalarda o'tash belgilansin jazoni o'tash muddati ikki ming yigirma birinchi yil o'n yettinchi avgust kunidan boshlab hisoblansinhukmdan norozi qinoq hukmi e'lon qilingan kundan e'tiboran yigirma sutka ichida mahkum va jabrlanuvchini vakili esa hukm nusxasini olgan kundan e'tiboran shu muddat ichida apellyatsiya tartibida shikoyat berishi yoki protez bildirishi mumkin jahl otiga minish sovuq qurol yordamida yaqinlarini himoya qilishga urinishning ayanchli oqibati 12 ikki yillik qamoq jazosiga olib keldi xulosa qilaylik bu kun gulijon noraliyeva jahongir yusupov toshkent